ketasan. Hamma tirlikni qilgin, ovqatlarni qilgin, uylarni tozalab chiqish kerak. Agar nima aytib aytasiz, hali mening to'yimni ko'rishingiz kerak, ukamning nevaralaringiz bo'ladi hali. Kecha edik birga, yelkadosh edik. Hayot yo'llarida biz sirdosh edik. Bugun esa uying qabri ichra jim. Biz bir butun edik, yarim bo'p qoldik. Sening kulgularing qoldi havoda. Suratingga boqib ko'zda yoshim bor. Bevaqt xazon bo'lding foniy dunyo.